Assalomu alaykum, aya, yaxshimisiz? Vaalaykum assalom. Kel. Nima bo'ldi? Imtihon javoblari chiqdimi, qizim? Ha, javoblari chiqibdi. Faqat bu yil o'qishga kira olmabman. Keyingi yil harakat qilib ko'rarman. Qanaqa keyingi yil deding, qizim? Keyingi yil hech qanaqa o'qishga kirish yo'q. Men sen aytdim. Kira olmasang, uzatib olaman deb qanchadan odamlar eshikdan taqlatib kelishyapti. Bo'ldi, o'qish yo'q, uzataman seni. Mana eshik ham taqillayapti. Qochib turchi. Assalomu alaykum. Bu yil ham o'qishga kira olmadingizmi? Unda xavotirga o'rin yo'q. Chunki Registon tibbiyot texnikumida hali ham qabul ochiq. Bu yerda siz 3 yil ichida tajribali ustozlardan bilim olib, farmatsevtika, stomatologiya, hamshiralik ishi hamda feldsherlik kabi yo'nalishlarni o'rganib, malakali mutaxassis xodimiga aylanasiz. Qabul hali tugamadimi? Yo'q, kelavering. Allo, assalomu alaykum, aya, yaxshimisiz? Planingiz o'xshamadi-ku. Men Registonga o'qishga kirdim texnikumiga. 3 yilda men hamshira bo'lib chiqarganman bu yoqda.